Yaxshimisizlar, yaxshi ishlayapsizlarmi? Qizlar, qaranglar, hayit ayyomi munosabati bilan bir hamma yoqni arapali qilib hashar qilib olaylik. Shahzoda, siz ham qolgan qizlarni chaqiring. Qizlar yo'q. Qizlar, hammanglarga rahmat, hamma joy toza bo'lib ketdi-ya. Ko'zlarimiz quvnab ketdi-ya. Voy, Ma'mura. Xo'p. Unda qizligimizni hayit shirinliklaridan tayinlaymizmi? Mayli. Bo'lmasa san salat tayinlagin, man shirinliklarni tayinlayman. Mayli. Ketdikmi? Ketdik. Hasharchilarimizga osh bo'lsin. Hurmatli kuzatuvchilar, NS Medical klinikasi 1998 yil o'z faoliyatini boshlagan. Hozirgi vaqtda filiallarimiz 6 ta, ya'ni 24 yil 6 filialni ham ochdik. Shu fursatdan foydalanib, avvalambor xodimlarimizlar hammasini, qolaversa barcha kuzatuvchilarni hayit bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Barchaliga sihat salomatlik tilayman. Uylarda, ko'chada va ishda doim omad yor bo'lsin. Sog' salomat bo'ling.